Mana, mana, mana nihoyat biz montajlar qilib oldik va mana kameram yonib. Hammaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugungi videoda biz Minecraftda har xil o'sha anaqalarga voqealarga nima qilamiz, hozir ko'ramiz. Birinchi bo'lib ketdingizlar, yerimizni chopib kelamiz. Do'stlar, 100 ta obunachiga Alloh obunani bosib tashlasalar 100 ta obunachini urib olsak yaxshi bo'larmidi? Bola ekinlarimizni sug'orib olmasak to'g'ri kelmaydi bo'lmasam do'stlar. Qolib ketib qolsa u qorayib chirib ketmasin. Hop, sabzi bu yoqda qolib ketibdi. Hop, bizda qancha ekin mamutdi. Ha do'stlar, kanalimizning Benny Minecraftga o'zgartirdim. Benny, ha Jizel nimaga? Ana bu yerda ko'rdingmi? Noob va Pro Hacker kelishibdi. Noob Pro Hacker? Qayerda? Ana uying tarafda. Qaysi uyim tarafda? Qani bu tarafdami? Qani qaysi tarafda? Hech kim yo'q-ku. Qanaqasi? Nima bu? Spoilizmni olaylik, boramiz. Spoilizmni to'g'rilab olaylik-da. Nima qilib tashlabdi bu Noob Pro Hackerlar? Bu yerda nima keragi bor ekan ularga mayli. Bu safar qancha sabzi qolmabdi-yu qo'limizda. Mayli, qolgani qolaversin, hali yaxshi o'smabdi. Kelinglar Noob Pro Hackerni baholab chiqamiz, xo'p. Xo'p. Sekin chiqamiz do'stlar. Noob va Pro Hacker osmondagi uy qilishdi. Ha Noob, qalaysan? Ha mayli, gapirma. Ha, yana kellaymi? Baholab chiqishni xohlasizlarmi? Ha, shunaqami? Bekor. Buni men baholamayman, obunachilarim baholaydi. Kommentariyada do'stlar kimga yaxshi chiqqanini hozir aytib chiqasizlar ko'rganimizda. Noob pastda qolib, hop kiramiz eshigiga. Yaxshi eshik tayyorlabdi, xo'p. Fanari shamagan akalar. Undom yo'q, divan yaxshi yerda yotadi bu. Mana nima? Unitaz bet yuvadigan narsami? Ay onasini imson. Toilet. Malini bilmayman akalar. Xullas mana shu nuttu ekan ishlamgani yaxshi lekin uyi. Prosta mana bitta uy sal kichkina ekan. Mana bitta devor urib qo'ysa yaxshi bo'larmidi? Tualetni ko'rinib turmasdi. Mayli, bo'lmasa sekin tushib olamiz. Yaxshi. Noob, hozircha uying yaxshi. Bu uyini menga normalni, lekin obunachilarning baholaydi uyini. Pro hamma yo'q almazdan do'stlar. Ha. Nima bu yurishi? Lift bu. Namuncha hamma yo'q almazdan. Vau akalla, bu zina qilmagan. Shot naron qilmagan, bir yo'li lift. Vau. Endi o'zlaring bilasizlar kimga ovoz berishchi. Mana shu blok bor, bir dona blokka olmos blokka. Mana shu qishlog'imiz sotasiladi o kitoblar. Normal. Vau. Hozir shundan bitta olamiz. So'raylik. Bro. Qanasan? Ay, pasib tushib chiqarkanmiz. Kelli shuni so'rab chiqaylik do'stlar. Bir dona menga ham kerak. Olmos kiyim. Olmos. Bro, bitta olmosli kiyim olaveraymi? Allohga linjal demoqchimki. Olaveramiz, rahmat. Do'stlar, xohlagan odamlaringiz sizlar ovoz berasizlar. Men bo'lsa o'zim xohlagan ovozim. Odamga beraman. Sizlar faqat sizlar berasizlar, xolos ovozim. Men prosta o'zlaringiz xohlaganlaringa berishlarini xohlayman. Bizga. Hop. Nima bu? Wow. Ya hech bo'lmasa 2 tush topib qo'yaylik, bilmaydi. Bunda ko'p ekanmi? Mana bo'ladi shuncha hali hammasini o'rmaylik. Wow, ekranini kattaligini bizda oddiy notebook bunda. Wow, katta kompyuter.
Divan ham olmosli divan. Bu qanday xona? Voy, divan. Buni qaranglar, kreslo. Voy, menda yo'q bu narsa. Ya'ni холодильник. Hali lekin ishlamasam-ku, lekin normal. Voy, tualet ichlari ham. Oho. Uni ko'rasizlar, lyustralari ham olmosdan do'stlar. Hojatxonasi normalni. Chiroyli. Nuqtakidan ko'ra halqali. To'g'ri akalar. Xo'p, endi Prodikini ko'rdik. Hacker. Adashmasam, unigina eng zo'ri bo'ladi deb o'ylayman. Chunki ko'p pro hackerlarni ko'raman, yaxshi tayyorlanib kelishadi. Pro hacker. Juda katta do'stlar, buni qaranglar. Ya? Bu nimaga oddiy chiqadigan qilgan? Hacker nimaga oddiy chiqadigan qilding? Ezranganman do'stlar. Mayli, ketdik, chiqib ko'ramiz. Ha, yaxshi. Eshigi lekin mana shunaqa ekan. Negadir salkam bo'sh ko'rinyapti akalar. Mana nima? Shaxmat o'ynab o'tiradigan joy. Mana nima akalar? Mana shunaqa kerak edi menga. Narsasi suvlarda aytgancha epik. Mana shu kerak edi mayli. Mana bitta pechka, ustida sariq chiroqlar, lyustralar, qolgan yana lyustra anamiz bomba do'stlar. Bunaqa bomba hali hech qayerda yo'q. Wow, mana shunaqa bomba hozir hech qayerda yo'q. Bitta shunda bor. Mana bu narsani buzib olaylik, bitta blok. Nimaga buzilmayapti? Achlar mumkin akalar, bedrock umuman buzilmaydi. Devaniga kelsak ham normalni. Endi buni hammasini o'zlaring izohlarda, kommentariyada yozib qoldirasizlar, kimiki zo'r chiqqanini. Bu yerda men baholamayman, sizlar baholasizlar. Hop, uyni ko'rib chiqdik. Normalni. Oyog'im. Pro. Hammasini deb bo'ldi, oyog'imni qo'ydim. Yomon tushdim, tevada eshikni yopib qo'yaylik, atiyab. Sanada oyog'im yana tushdim. Sen pro tushdimi buni deb. Ba sanga mana sonadimmi bo'lib ketdim kirishsa. O'lib qo'yishimga sal qoldi, oyog'im sindi. Mayli akalar. Endi bu yog'iga o'zlaring baho berasizlar akalar. Aytdim nimaga shuncha jitellar bu yoqqa hammasi to'plab oldi deb. Mana shu pro hacker ekanda. Ha, mayli akalar. Izohlarda kimga zo'r chiqqanini o'zlaring yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Bo'lmasam keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.